Qo'l ochadigan, kaftlariga yuzini surtadigan, shulardan judo qilgan insonni kim suyadi ayting? Faqat xayolida qochib ketaman shu shohdan, saroydan qochib ketaman deb yurar ekan. Ya Alloh, o'zingga yana tavakkal deb beliga bog'lab bolasini opichib, yarim tunda qochibdi. Tog'u tosh, cho'lu dashtdan o'tibdi. Anhor bo'yiga ketdi, chanqagan. Qo'llari yo'q suv olib ichay desa, engashib suv ichaman degan ekan, bolasi yelkasidan sirg'alib suvga tushib ketibdi. Bola suvda oqib ketyapti, dod deb yig'lar emish. Dod olishga imkoni yo'q, qo'l yo'q. Osmoni falakka qarab, "Yo Rabbi, ahvolim o'zingga ma'lum. O'zing qo'lla, Allohim, o'zing o'ngla." Alloh rahm va shafqat egasi. Ikkita farishtani odam shaklida yerga tushiribdi. Birlari kelib suvga duo o'qib dam solibdi, suv ortiga oqibdi. Chaqaloq oqib kelyapti, qizni olishga imkoni yo'q. Ikkinchi farishta, "Ey ma'suma ayol, qo'lingni suvga tiq." Qiz qo'lini suvga tiqqan ekan. Bir payt qo'li kesilgan joyidan kaft va barmoqlar o'sib chiqibdi. Qiz bolasini bag'riga bosib, osmoni falakka qarab, mehribon, rahm shafqat egasi Tangriga shukronalar keltiribdi. Qarasa, haligi ikkita farishtalar odam shaklidagilar ortiga qaytib ketayotgan emish. Shoshmanglar, ey yaxshilar, Allohning rahmdil bandalari, sizlar kimsiz? Sizlarni haqqingizga nima deb duo qilay? Kim bo'lasiz? Shunda Alloh amri bilan ikkita farishta shunday deyishibdi: "Bizni tanimadingmi? Biz seni sadaqa qilgan ikkita kulcha nonmiz. Sadaqa raddi balo deganni eshitmabmiding?"